Birodarlar, agar shu to'rtta narsagachi chiroyli suratda amal qila olsak, ishoninglar, dunyo va oxiratimiz zo'r bo'lib ketadi. Tirikchiligimiz va maishatimiz zo'r bo'lib ketadi. Qalbimiz va jasadimiz zo'r bo'lib ketadi. Nima so'zlar edi u? Quloq solaylikchi. Rizqimni mendan boshqa hech kim ola olmasligini bildim, xotirjam bo'ldim. Ikkinchisi, amalimni meni o'zimdan boshqa hech kim qila olmas ekan. Amalim bilan mashg'ul bo'ldim. Keyingisi, o'lim to'satdan kelishini bildim va kelishidan oldin amalga, harakatga kirishdim. To'rtinchisi, Alloh azza va jalladan berkin olmasligimni bildim. Shunga yarasha ish tutdim. Ishonavering birodar. 4 qator so'z. Agar shu aytilgan 4 ta narsaga amal qila olsa, kishini dunyosi yu oxirati mustaqim bo'lib qoladi. Qalbi xotirjam bo'ladi, nafsi orom olib qoladi.